Doniyor. Voy bolam, nima yotib olgansan? Tur, maktabga ketishing kerak. Isitmam chiqib soyib. Qarang. Xo'p bolam. Sen yotib damingni ol, o'qituvching bilan o'zim gaplashaman. Doniyor hozir nima qilayotgan ekan? Glazok orqali tekshiraychi. Yaxshiyam glazok ilovasi bor ekan. Ota-onalar uchun juda ham qo'l keladi. Men buni kasal deb uyda qoldirsam, bu telefon o'ynab o'tiribdimi? Doniyor? Aldoqchi. Bugun men seni deb ustozingga yolg'on gapirdim. Qo'ya qol telefonni. Oyi dema. Glazok ilovasida ikkita asosiy funksiya mavjud. Birinchisi atrofni kuzatish. Siz telefoningiz orqali ikkinchi telefonning kamerasiga ulanib, uning atrofida nima bo'layotganini ko'rishingiz mumkin. Ikkinchisi esa atrofni eshitish funksiyasi. Bu funksiya orqali ikkinchi telefon atrofidagi ovozlarni tinglash imkoniyati mavjud. Glazok doimo yaqiningiz yonida bo'ling.